Assalomu alaykum. Hilaldin uz YouTube kanalini aşağıda muxlislari. Mana bugün Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Bo'g'ajil qishlog'iga keldik. Mana bugün sizlarga xudo xolasa eslasalaringiz 3 oy oldin bu otlarimizni tushirgandik. Elbek akamizning otlarini bayloqqa kirgan vaqtda sizlarga chiqarib bergandik. Mana xudo xolasa ko'z temasi mashalloh otlarimiz yaxshi o'zgaribdi. Bugün sizlarga bir qisqacha video qilib bugün kurashga kelgandik shu uy ham yaqin kurash bo'ladigan joyga. Bugun sizlarga chiroyli qilib videolar olib beryapmiz. Ko'z temasi mashalloh otlarimiz yaxshi o'zgaribdi. Sezonda. Qaysi ko'pkarda tashadi? Ishonbo. Qaysi palvon tashadi buni? Nurbek palvon, To'raqildan. To'raqildan Nurbek palvonimiz tilla saman bilan tashagan. Mana bu ko'rib turganlaringizdek Elbek akamizni bo'ron laqabli otlari. Eslasalaringiz buni ham tushirgandik may oylarida efir qilib yurgan vaqtlarim Nurpalvon bilan kelib chiroyli qilib video tayyorlab berganmiz. Ko'z temasi mashalloh bu otimiz ham bo'ronimiz ham yaxshi nima qilibdi. Ko'z temasin mana sizlarga chiroyli qilib video chaqib tayyorlab beryapmiz. Ko'ringizlar Qashqadaryo otlarini ham tomosha qilingizlar. Qashqadaryoda ham bunaqangi past otlar yo'q. Mana vodiydan, Toshkentdan, Sirdaryodan, Jizzaxdan obunachilarimiz bor. Sizlar ham bir ko'ringizlar deb mana video taqlab beryapman mana. Ajjoningdan o'zini ko'rsatyapti ko'z-ko'z qilib. Ishonbo bu bo'ronimiz necha yoshda hozir? Ha, Erka bova mana. Erka bova deymiz. 9da. 9 yoshda, ha? Shu vaqtgacha qancha marra qilib berdi sizlarga bu yilgi sezonlarga nimalari? Juda zo'r natija ko'rsatgan. To'laqildan erkin palvon oshnamiz bor. Palvon chopqan, har to'ydan quri kiymagan, hammasini zotogan. Ha, yaxshi. Nasib qilsa yomon emas boshlanishdek. Omadini bersin otlaringiz, tayidan shamollar eshitib tursin. Birinchi to'yda bir-bir tashladi ikkovi ham bunisi ham bunisi. Ha, yaxshi. Kelgan ekan mana shu otlar ikkovini ham opirishda To'laqildan erkin palvonni katta hissasi bor. Shu odamni harakati mana og'amiz ikkovini ham. Ha, umid katta ikkovidan. Nasib bo'lsa. Xudo rozi bo'lsin, ishi zo'r bo'lsin, olg'a ketsin. Nasib bo'lsa, bo'ronlar ham mana shunaqangi yaxshi marralar qilib tursin, sizlarga sovg'alarni yetkazib yubersin. Palvon, rahmat sizga. Rahmat sizga ham. Mana shuncha anovga yetishdik. Erka bova, sizga ham rahmat. Mana otlarimiz haqida to'liq ma'lumot beryapsiz, mana do'stlar. Yaxshi, bo'ron laqabi otimiz. Omadini bersin bu bo'ronni ham, tayidan shamollar esib tursin. Ertangi kunga ko'pkarimiz bor ekan, xudo xolosa. Ertaga marralarni ko'rsataversin bu. Ha, rahmat sizga ham. Sizga ham rahmat. Buni yoshi 11da. Buni shu yil olib keldik, shuna qildim. Buni ham Erkin palvon olib kirgan. Erkin palvonga rahmat. Shiga omad. Yaxshi natijalarga erishadi degan niyatdamiz nasib bo'lsa, kecha to'yda bu ham bir tashladi. Ertaga nasib bo'lsa to'y bor, kishilarni ko'rsatsa, Nurbek palvon bir-bir ikkovini ham tashlab berdi. Nasib bo'lsa bu yilgi sezonda qaysi palvonlarimiz chopib beryapti endi, xudo xolasa. Nurbek palvon, shu to'la qildi xo'ja palvonlarimiz, Erkin palvon, Nurbek palvon. Barchasi ham chiqib yaxshi hurmati bor. Zo'r palvonlar. Rahmat. Palvonlarimizga ham kuch quvvat bersin, bu yilgi sezonda marralarni qilaversin. Qimmatli vaqtingizni ayamay kelsin sizga ham rahmat. Rahmat sizlarga. Mana o'tgan safar tushirib bergandim, yana mana yemdan chiqqandan keyin hozir sovutilishda pashta chopyapti hisobi ko'pkarlarda. Bu tilla samanimiz bo'ladi. Bu tilla saman yoshi nechida? Bu 11 yoshda. 11 yoshda? Shu vaqtgacha qancha bir ancha marralar qilib tashagandir bu ham? Marra qilgan, ha, zo'r. Ha, yaxshi. Omadini bersin. Otimizda bu kecha kelgandan keyin bir tashladi. Tayidan shamollar esib tursin. Rahmat, rahmat. Rahmat sizlarga. Mana do'stlar, Hilaldin uz YouTube kanalida tomosha qilyapsiz Qashqadaryoning otlarini. Bugun Kitob shahriga kelgandik. Mana sizlarga shu tilla saman bilan bo'ronni tushirib beryapmiz. Mana bo'ronimiz ham ko'z temasini yaxshi ot bo'lib, ancha o'zgarishlar bo'pti. Bu yilgi uloqlarda ko'rib qolsak, ko'pkarlarda chiroyli qilib sizlarga olib beramiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun laykni bosingizlar, qo'ldan kelgancha tarqatib, yangi kelganlar bo'lsa, Hilaldin uz YouTube kanaliga podpiska bo'lib, layklar bosaveringizlar. Ishonbo, sizga ham rahmat.